Bismillahirrahmanirrahim. Allah subhanahu wa ta'ala'nın özüge münasip şükürler bolsun ki, siz bilen biz aciz bendelerini özünün uluğ ayıge müyesser kılıp, sağ salamet yetkazıp gelip, bu ayını rozalarını tutuş bilen, gecelerde hatmi Kur'anlarda ibadet kılıç bilen otkazış baktıge müyesser etti. Elbette bu özünü bilgen mumun Müslüman bende üçün cüda hem kette vaxt büyük saadettir. Kança caylarda adamlar roza tutalmaya yürüp de, tinçliğini tapalmaya yürüp de, bu nersenin ahemiyetini düşünmegeller hem var, düşünüp durup eda kılaman dese imkanı yoklar hem var. Ana şunday haletlerden Allah Teala'nın özü afiyet verip, siz bilen biz ne? Mana bu uluğ ayını yakşı bir ibadette otkazıp, özümüzün bendelik burçumuzunu eda yetiş bilen birge, bu dünyayı ahiretimizde gerek buladıkan, büyük bir hayru barakat, yakşiliklerini kesip kılışımızda müyesser kılgerliği, Allah Ta'ala'nın siz bilen bizlerge bergen büyük bir nimetidir. Parvardigar alem barçamızını ana oşa nimetke şükür keltirişini örneğe koyadigan bendelerden kılsın. Ramazan-ı Şerif'ni barakatlarından, hayratlarından yana biri şu Mah-ı Şerif'ni kucağıda turup bu ayını keçilerde özümüzün dinimiz, diyanetimiz, talimatımız, adabımız, ahlakımız barası da koldan kegenice bir malumatlarını organıp ularga amal kılış işlerimizdir. Ötken yılı şehrinin birkaç masjidleri de cümleden sizni bu şinem güzel masjidinizde hem ahlak babı da kalp keserliklerini organışı ularını davasını tapış manasındaki maşayihlerimizini kılgen iştihatlarından bazıları bilen tanış barası da sohbetler otkızgan idik. Elhamdülillah bu yıl hem ana şu sohbetlerini devamları bolup keliyipti. Tarabihini birinci gününden başlayıp keligen cayımızdan devam ettirişke hareket kıldık. Mana keçe aziz payitahtımızını masjidlerden biri de tamagirlik, malga hirs koyuş kebi kalp kasallikleri bilen tanışıp, ularını tarifini bilip, ularını kelip çıkış sebeplerini organıp ve ulamalarımız o dertlerden kurtuluş için nime kırış gerekliliğe doğrusu da bergen tavsiyelerini hem organdik. Bugün sizler bilen birge yine mumun Müslüman bende özünü tazalaşı lazım bulgen. Ana şu kalp hastalığına uçuragan bolsa tezroq qutulish harakatida bo'lishi lazım bo'lgan kalp hastalıklarından biri g'ururga ketish haqida sohbat qilmoqchimiz. Alloh taoloning o'zi bu sohbatni siz bilan bizga oson, ravon va foydali bo'lishini nasib etgan bo'lsin. G'urur so'zi aslida arab tilidagi so'zlardan bir so'zdir. Bu sözünü bizde iki hıl manada işletişke adet kılıp kalgenimiz. İcabi ve selbi manada. İcabi manada bir uluğvarlık münasebeti bilen, ana şu uluğvar nersege özümüzünü mansup ekerliğimiz bilen gururlanışımızını ifade kılemiz. Ben falan vatanını fukarası buganından gururlanemem. Falan demek cemaatge ya ki guruhge mansubligimden gururlanemen, yani hursan bolemen, fakirlenemenin icabi manası boledi. Şimdi bizde gururge kette degen söz var. Bana şu gurur sözünün hakiki manasına yakın ifade hesaplanadı. Arap dili de gurur sözünü zihindeki nuksanlık, insanın zihninde bir nuksan bosa ve gaflet tüfeylik adaşıp getişini gurur deyiladi.
Inson o'z-o'zidan o'zi bilmagan holda adashib qoladi. Adashishining sababi zihnida nuqson bor va g'aflatda qolgan. Bilimsiz bo'lganligi uchun g'aflatda qolgan, hushyor bo'lmaganligi uchun g'aflatda qolgan, e'tiborsiz bo'lganligi uchun g'aflatda qolib adashib ketgan u o'sha ketgan adashuvini to'g'ri deb o'ylaydi o'zicha. Qalb xastaliklarini tabiblari bo'lgan mashoyixlarimiz g'urur deb atalmish qalb kasalligini, bemorligini, xastaligini ta'riflab bir-birini to'ldiradigan bir qancha ta'riflarni aytganlar. Shu ta'riflardan birida aytiladiki, g'urur noto'g'ri narsani to'g'ri deb hisoblashdir. G'ururga ketgan odam o'zi noto'g'ri ish qiladi. O'zi ham noto'g'riligini bilib turadi, lekin shu hozircha menga to'g'ri deydi. Mani sharoitimda shuni to'g'ri qilyapman, u yog'idan yaxshi bo'lishidan umidim bor deydi. Boshqa bir tarixda aytiladiki, g'urur nafs havosiga muvofiq bo'lib va uning tabiatiga moyillik bilan yurishdir. Banda o'zini havoyi nafsi nima desa shunga qarab burursa, qiladigan ishlarini havoyi nafsini, shahvatini talabiga qarab moyillashtirilsa, u odam g'ururga ketgan bo'lar ekan. Yana bir ta'rifda aytiladiki, g'urur o'zi asli tagi yo'q narsa, oqibati nima bo'lishini ham bilmaydigan narsaga ishonib yurish deydi. Noma'lum. Oxiri borib nimaga taqaladi bilib bo'lmaydi-yu, odam shunga ishonib, oxiri yaxshi bo'lsa kerak degan gumon bilan o'zini o'zi aldab yuraveradi. Mana shuni g'urur deyilar ekan. G'urur bandadagi eng og'ir kasalliklar bo'lib, bu kasallikni eng qattiq mubtalosiga uchragan bemorlari dinsiz kofirlar bo'ladi. Ular g'ururni eng katta og'ir tuzalmaydigan bir balosiga uchragan bandalar bo'lishadi. Payg'ambarimiz alayhisalotu vasallam payg'ambar bo'lib kelib kishilarni Allohning diniga chaqirganlarida Qurayshdan ko'pchilik odamlar aynan shu g'ururga ketib islomga kirishmadi. Allohga iymon keltiringlar. U zot o'zi yolg'iz, sizlarni yaratgan ham o'sha zot, sizlarga rizq beradigan ham o'sha zot, sizlarga hayot beradigan ham zot o'sha zot. U zotning qudrati cheksizdir, ilmi cheksizdir kabi Allohning sifatlarini aytsa, ular sani xudoying unaqa bo'lsa bizni xudomiz bunaqa, uni u qiladi, buni bu qiladi, san do'zaxman, bizni qo'rqitma, palonchini aytib kelib qutulib ketamiz kabi o'zlariga g'urur uchun o'zini o'zi aldab adashgan holda bahonalar to'qishgan. Ana Alloh subhanahu va taolo bularni qoralab Qur'oni Karimda oyati karima tushirgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. أَمَّنْ ذَا الَّذِي هُوَ جُنْدٌ لَكُمْ يَنْصُرُكُمْ مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي الْغُرُورِ Xo'p, Rahman sifatiga ega bo'lgan Allohdan boshqa sizlarga yordam beradigan qanaqa askarlar bor? Ana, o'sha vaqtdagi kofirlarga xitob bo'lyapti. Alloh sizlarni azoblaydigan bo'lsa, do'zaxga soladigan bo'lsa, hukmini chiqarib qo'ygan bo'lsa, qani qaysi askaringiz kelib buni to'sib qoladi? Aytingchi. Hozir shuni og'zingizni to'ldirib gapiryapsiz. Ana inil kafiruna illa fil g'urur. Kofirlar g'ururdan boshqa narsa demaslar. Asli yo'q, tagi yo'q, oxiri nima bilan tugashini bayoni yo'q narsaga ishonib Allohga iymon keltirmay yuribdilar. Bu katta musibat. Bu ulug' bir falokat hisoblanadi. Ana bu g'ururdan keyin ikkinchisi munofiqlarning g'ururi deydilar ulamolarimiz. Munofiqlar endi kufrini ochiq aytishmaydi.
sirtida kalimai shahodatni aytishi mumkin, iymonga oid gaplarni gapirishi mumkin, mo'min musulmonlar bilan borib birga namoz ham o'qiydi, ro'za tutib Qur'on ham o'qishi mumkin, lekin ichi buzuq. Ustida, sirtida o'zini musulmon qilib ko'rsatadi, ichida musulmonchiligi yo'q, kofir. Musulmonlardan ajrab chiqib, musulmon maslarga qo'shilsa, men ham sizlardanman deydi. Ana u musulmonlarni aldab yuribman xolos deydi. Buni bilamiz, hammamiz yaxshi bilamiz, o'rganganmiz. Ana o'shilarning holi ham nihoyatda og'ir bo'lar ekan. Bular ham aynan shu g'urur tufaylik mana shunaqa og'ir holatga tushgan ekanlar. Musulmonlar ham yuribdi, namoz o'qiyapti, roza tutyapti, qilganlarini qilyapti. Lekin oxiratga borganda hamma ajrasin deganda ularni ajratib nari tarafga qo'shib qo'ydi. Mo'min musulmon amal qilgan jannatga sazovor bandalarini Alloh jannatga olishga buyruq chiqardi. Ular mo'minlarni ko'rib hayron qolib keyin aytishadi. Yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakin fatantum anfusakum وتربصتم وارتبتم وغرتكم الاماني وغركم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فديه ولا من الذين كفروا ماواكم النار هي مولاكم وبئس المصير انا منافقلار انتلب تربتي مؤمنلارغا قوشيل алмаяпты baqirib nido qilishyapti. Voy, menga qaralaring, biz ham birga edik-ku oxiratda, u dunyoda sizlar bilan. Yunadunakum alam nakum ma'akum. Biz sizlar bilan birga bo'lmaganmidik? Endi bizni tashab qayoqqa ketyapsizlar sizlar? O'zingizlar ketaverasizlarmi jannatga deyshyapti. Mu'minlar javob beryapti. Bala, ha? Biz bilan edingiz. Walakin fatantum anfusakum. Sizlar o'zlaringiz o'z nafsingizni fitnaga uchratdingiz. Musulmonlarning ish yurisharmikin, yurishmasmikin deb kutib turdingiz. Shak shubhada bo'ldingiz va sizni xom xayollar g'ururga ketkizdi. Xom xayollar g'ururga ketkizdi va Alloh haqida sizni g'arur g'ururga ketkizdi. G'arur degani shayton. Shaytonning asosiy qiladigan ishi bandalarni g'ururga ketkizishdir. Ana o'sha munofiqlar hamma iymon keltirib, ixlos qilib yurganda o'zlarini o'zlari fitnaga uchratdi. Bularga qo'shilmaymiz, bularni aldaymiz deyishdi. Qani ko'raylikchi bularning oqibati nima bo'lar ekan? G'olib ketib, ishlari yurishib ketsa qo'shilib olamiz. Mabodo yengilishib qolsa bu yoqqa o'tib olamiz-da deb poylashdi. O'zlari shakku shubhada bo'ldi. Bu to'g'rimi, o'zi noto'g'rimi, qaysi nisini qilsa ekan deyishdi. Keyin xom xayollar buni g'ururga ketkizdi. Biz shuni qilib turaveraylik, ertaga yana bular yo'q bo'ladi. Ana u mushriklarga qo'shilib olamiz degan xom xayollar, har xil narsalar bo'ldi. Shayton ularning yelkasiga minib olib hay-hayladi. To'g'ri qilyapsizlar, boplayapsizlar. Mo'minlarni men mo'minman deb aldavringlar, lekin kufrligilarni tashlamanglar. Ertaga bular bir narsa bo'lib qolsa sizlar nima qilasizlar deb shayton ularni Allohning haqida g'ururga ketkizdi. Allohga iymon keltirish, Allohga ishonish, Allohning ibodatini qilish o'rniga Alloh musulmonlarni tashab qo'yadi degan aldovchi gaplarni gapirdi. Ana endi deydi mo'minlar so'zlarining davomida bugungi kunda qiyomat kunida hammani qilganiga yarasha jazo yoki mukofoti beriladigan kunda sizlardan endi to'lov to'layman desangiz birov olmaydi. Ishingiz chatoq bo'ladi. Kofirlar og'aynilaringiz turibdi-yu, ular kelib ular to'layman desa ham ular ham birov olmaydi. Endi sizlarni joyingiz do'zax. Sizni egangiz ham do'zax. Qandoq ham yomon borar joy u. Ana g'ururni oqibati. Tagi yo'q narsaga ishonishning oqibati. O'zicha xom xayollardan aldanib qolishni, shaytonning g'ururiga uchishni, aldovga uchishni oqibati shu darajada bo'lar ekan. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo
qolgan bandalarini ham g'ururga, bu dunyoning hayotining g'ururiga, shaytonni aldovga uchmaslikka chaqiradi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda barcha odamlarga nido qilib, xitob qilib aytadi: "Ya ayyuhan nasu, inna va'dallohi haqqun. Fala tagurrannakumul hayatud dunya va la yagurrannakum billahil g'arur." Ey odamlar, hammangiz. Hay odamlar, Allohning va'dasi haqdir. Alloh bu dunyoda qilgan narsangni hisob kitob qilib yozib boraman dedimi, va'dasi haq, yozib qo'yadi. Alloh ajaling yetgan kuni joningni olaman dedimi, va'dasi haq, oladi. Alloh qiyomat qoyim bo'lganda qayta tiriltiraman dedimi, va'dasi haq, qayta tiriltiradi. Alloh qiyomatda hisob kitob qilaman seni hammangni, zarra misqolisini ham chetda qo'ymayman dedimi, Alloh taolo qiyomatda hisob kitob qiladi, zarra misqoli og'irlikdagi narsani ham chetda qo'ymaydi. Alloh har bir narsani jazosi yoki mukofotini beraman deb va'da qildimi, ana Alloh zarra misqolidagi yaxshilikni ham mukofotini beradi, ana shunchalik yomonlikni ham jazosini beradi. Alloh iymon bilan, ibodat bilan, amali solih bilan o'tganlarni jannatimga kiritaman dedimi, kiritadi. Alloh kufr bilan, isyon bilan, nifoq bilan, fisq-u fasod bilan, yomonlik bilan o'tganlarni do'zaximga kiritaman deganmi, kiritadi. Bas shundoq ekan, sizlarni bu dunyo hayoti g'ururga ketkazib qo'ymasin. Bu dunyoni zeb-i ziynatidan aldanib qolmanglar. Bu dunyoni hoy havasiga uchib ketmanglar. Bas shundoq ekan, sizlarni g'arur ismli shayton, ko'p g'ururga ketguvchi badbaxt aldab qo'ymasin. Shaytonning yo'liga tushib qolmanglar. Uni gapiga aldanib, Allohdan uzoqlashib qolmanglar. Alloh subhanahu va taolo boshqa bir oyatda aytadi. Bismillahir rohmanir rohim. Kullu nafsin za'iqatul maut. Innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Har bir nafsi o'lishi bor. Har bir tirik jon borki o'lim sharbatini tatiydi. Ana o'sha o'lib oxiratga borganingizda sizga beriladigan ajrlarni hammasini to'liq olasiz qiyomat kunida. Ana shu hammani qilganiga yarasha jazosi yoki mukofoti berilayotgan qiyomat kunida kimki do'zoxdan uzoqlashtirilsa va jannatga kiritilsa, batahqiq yutibdi u. Bu dunyoning matohi g'ururdan boshqa narsa emasdir. Qiyomatda jannatdan uzoqlashtirilmasdan jannatga kiray, do'zoxdan uzoqda qolay degan banda bo'lsa, mana shu dunyoning matohiga, g'ururiga berilib qolmasin, aldanib qolmasin, dunyoni bekorchi, behuda savdosiga qo'shilib qolmasin, shahvatiga berilmasin, Allohni bilsin. Ana mana shundoq bir ajoyib narsa. Bu dunyoni matohi hech narsaga arzimaydi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom aytadilarki: "Inna mawzi'a sawtin fil jannati khayrun min ad-dunya wa ma fiha." وَيَنشَأْتَ فَقْرَهُ deb hozirgi oyatni o'qiganlar. Jannatdan bitta qamchi, bitta qamchilik joy olish ham dunyoni hammasi va uni ichidagi barcha yaxshiliklarni to'plaganda o'sha qamchidagi joy jannatda afzal deydilar. Agar ishonmaydigan bo'lsangiz, mana shu oyatni o'qib ko'ringlar. Hozirgi tafsir qilgan oyatimizni. Ana bitta qamchini joyi bir qarich ham kelmaydi. Qamchini o'zimiz hammamiz bilamiz. Shu qamchini miqdoridagi jannatdan yer bu dunyoni hammasi.
va uni ichidagi barcha narsalarni qo'shganda ana shu afzal bo'lar ekan. Xo'sh, shunchalik afzal narsa turib yana dunyoni matohini g'ururiga ketishga nima yo'l bor? Qaysi aqlli banda bu yo'lni tanlashi mumkin? Ammo bandalar ojiz, bandalarda zaiflik bor. Ana o'sha g'ururga ketish doimiy ravishda bo'lib turadi. G'ururga ketganlarning eng yomon darajasi dinsizlarning g'ururi deydilar ulamolarimiz. Dinsizlar har xil o'zlarini o'zlari aldab, boshqalarni ham aldab, o'zining noto'g'ri ishini to'g'ri deb zinatlab olishga usta bo'lishadi deydilar. Bitta bahonalarini ularni topgan gaplarini aytadigan bo'lsak, bu dunyoda naqd, oxirat nasiya. Naqdini olib turaveraylik, nasiyasi bir gap bo'lar deyishadi deydi. Qarang, gapni qarang. Bu dunyo naqd ekan, oxirat nasiya ekan. Shuning uchun oxiratdan ko'ra bu dunyoni ustun qo'yish kerak, bu dunyoga yurish kerak, bu dunyoni nima zeb-ziynati bo'lsa shuni qilish kerak. Endi aql ishlatib o'ylab ko'radigan bo'lsa, bu dunyoni naqdiga yurganlar nima topyapti o'zi? Mol dunyo topsa, oxiri oqibati borib boshiga balo bo'lyapti. Aroqxo'rlikka berilsa, kasal bo'lib o'zi ajaldan 5 kun burun o'lyapti. Mol dunyoni ko'paytiraman desa nima qiladi? O'g'irlik qiladi, poraxo'rlik qiladi, birovning molini yeydi. Bu dunyoni havasi shu. Yoki fohisha ishlarni qiladi. Naqdi shu. Lekin dinda bu dunyodan oxiratni ustun qo'ygan bandalar bu dunyoda ham haligi dunyoni ustun qo'yganlardan afzal bo'ladi. Chunki din ularni o'ziga zarar bo'lgan narsalardan qaytaradi. Ortiqcha molga hirs qo'yish, o'g'irlik, aroqxo'rlik, fohishabozlik, holanki inson uchun bu dunyosini o'zida nima zarar bo'lsa, islom undan qaytargan. Ulamolarimiz haligi bu dunyo naqd, unisi nasiya, naqdini olib turaylik deganni dinsizlarni, demak, o'sha gapidan ushlashib aytadiki, menga qaranglar. Hozir senga o'zing birov kelib, bir so'm berib tur, keyin shuni 2 so'm qilib beraman desa, jon deb berasan deydi. Birga 2 beraman desa, bu dunyoni o'zida nasiyaga o'zingni urib olib qolasan. Agar birga 100 beraman, birga 1000 beraman desa, nima qilarding? O'zingga o'zing qarshi chiqyapsan shu turgan joyingda. Oxiratni qana qilib nasiyasini sen endi savdosini qilasan? Bu juda bo'lmag'ir aqlsiz gap-ku. Xo'p, bu dunyo naqd, u dunyo nasiya ekan. Lekin kere, biz aytyapmizki, bu dunyo ham turibdi, u dunyo ham naqd. Xo'p, oxiratda nima bo'lishini Alloh biladi. Biz Allohning gapiga ishonyapmiz, sen ishonmayapsan. Mabodo faraz qilaylik, bu dunyodan o'tib oxiratga borganimizda seni gaping to'g'ri chiqsa kim yutadi? Biz yutamiz. Chunki sen oxiratdan noumid bo'lganing uchun bu dunyoni o'zing buzib olgansan. Harom xarish yurgansan, haligi aytgan narsalarni hammasini qilgansan. Lekin biz sog'-salomat yurganmiz, tinch omon yurganmiz. Endi bizni aytganimiz to'g'ri chiqib qolsa sen nima qilasan? Hech narsa qila olmaysan. Ana ularni aql darajasidagi munoqashasini ham ulamolarimiz shu darajada qilishgan. Undan keyingi g'ururga ketganlarning darajasi osiylar deydi ulamolarimiz. Osiylar deganda mo'minman, musulmonman deydi, Allohni tan oladi, lekin Allohni aytganini qilib qaytarganidan qaytmaydi. Aytganini qilmaydi, qaytarganidan qaytmaydi. Allohning amriga bo'ysunmaydi. Bu osiy deyiladi arabchasiga. Mana bularning g'ururi ham nihoyatda og'ir g'urur. Chunki ular o'zini nima deb aldaydi? Allohning marhamati keng deydi. O'zi G'afurur Rahim deydi.
Endi banda ekanmiz, nima qilaylik, zamon shunaqa ekan deydi. Va bilganini qilaveradi. Hoy, ibodat qil. Biz ham bir pensiyaga chiqqanimizda qilib qolarmiz deydi. Pensiyaga chiqadimi, chiqmaydimi, Xudo biladi. Chiqqandan keyin bu yog'i nima bo'ladi, uni ham bilib bo'lmaydi. Xo'p, ana shunaqa qilib yurib, nima bo'ldi? O'zini o'zi g'urur bilan aldadi. Tagi yo'q, tubi yo'q, nihoyasi yo'q narsani orzu qilib yurdi. Oxir oqibat nima bo'ldi? Ish chatoqqa uchradi. Hasan Basri radhiyallohu anhu aytadilarki, jannatni umid qilib, unga kirishga harakat qilmagandan ahmoqroq odam yo'q dedilar. Men jannatga kiraman degan umidi bor, jannatga kiraman deyapti-yu, jannatga kirsang buni qil deb qo'ygan qilmaydi. Rasul akram alayhissalatu vassalam aytadilarki, al-aqilu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mauti. Wal jahilu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Alloh. Aqil odam o'zini o'zi tanigan odam nafsini tergaydi. To'g'ri yo'lga yurishga majburlaydi. Va o'limdan keyin uchun o'limdan keyingi bo'ladigan ish uchun amal qiladi. Johil kim? Johil shuki o'z nafsini havosiga ergashtiradi, havoyi nafsiga ergashadi. Allohni aytganini qilmay, havoyi nafsini aytganini qilib yuradi-da, yana Allohga umid qiladi. Qana qilib Allohga ma'siyat qilib Allohni fazlini tilaydi? Ana bu holat nihoyatda og'ir bir holat ekan. Uchinchi darajasi ibodatni ham qiladi, ma'siyatni ham qiladi. Lekin ma'siyatni ibodatdan ko'ra ko'proq qiladi. Bu odam ham g'ururga ketgan, aldanib qolgan, o'zini aldayotgan odamlardan bo'ladi. Bunday odamlarni aldanishi g'ururini misolini o'sha buyuk mashoyixlarimiz aytadiki, bir odam deydi, haloldan haromdan aralash pul topadi. O'sha pulidan bir so'mlik sadaqa qiladi-da. Mana sadaqa qildim-ku. Ana u avvalgi 100 so'mlik o'g'irliklarimni hammasini shu yuvib ketdi deydi. O'ziga o'zi hukm chiqarib, o'zini o'zi aldaydi. Yo to'xta, bu narsa Xudoning kitobida nima deyilgan ekan? Payg'ambarning sunnatida nima ekan? Shariatda nima ekan? Qonun qoida odamlarning urfida nima deydi bu ishni? Demaydi. O'ziga o'zi hukm chiqaradi. O'zini o'zi aldaydi. Bir so'm sadaqa qiladi-da, o'g'irlagan 100 so'mini shu deydi, bir so'm yuvib ketdi deydi. Jumaga borib qo'yadi-da, keyin boshqa namozlar ham bo'ldi deydi. Har xil topgan pullaridan hajga borib keladi-da, bo'ldi, mana hajga borsa, kim haji qabul bo'lsa gunosi yuvildi degan u deydi. O'zini o'zi aldab, g'ururga ketib ishini o'zi rasvo qiladi. Xo'p, bu masala juda ham og'riq masala bo'lganligi uchun, dardli masala bo'lganligi uchun qadimda ham hozirda ham ko'pchilikni duchor bo'lib turgan, boshiga tushib turgan dard bo'lganligi uchun o'tgan mashoyixlarimiz juda keng, uzoq bu narsani bahs qilishgan. O'sha bahslarining ichida katta ulamolardan mana misol uchun Abdul Karim Qushayriy rahmatullohi alayh, Fuzayl ibn Iyoz, Ibrohim Adham, boshqalar, eng mashhurlari Imom G'azzoliy juda keng bu narsalarni sharh qilganlar. Albatta, g'ururga ketish mol-u dunyo bilan bo'ladi, mansab bilan bo'ladi, nasab bilan bo'ladi, yori do'st birodar yordamchilarni ko'pligi bilan bo'ladi, ya'ni g'ururni urug'i ko'p. Lekin ulamolarimiz ilm va ibodat bilan g'ururga ketishni alohida olganlar. Chunki ilm bilan ibodat bilan g'ururga ketgan narsa tuzalmasa, narigilar o'lib ketsa ham tuzalmaydi. Chunki ilmli odam adashib turgandan keyin boshqalarga yo'l bo'lsin endi.
Shuning uchun aynan mana shu ilm va ibodat bobidagi g'ururlarni misol qilib keltirishadi. G'ururga ketgan guruhlar bor deydilar. Birinchisi ilmiga amal qilmaydiganlar. Ilm bor, gapiradi. Ya g'ayrat qilsa odamlarni yig'latib yuboradi gapirib. Dindan gapiradi, diyonatdan gapiradi, taqvodan gapiradi. Oxiratni muhabbatidan gapiradi, bu dunyoni kulfatlaridan gapiradi, gapiraveradi. Bilim bor, lekin o'zi amal qilmaydi. Uni g'ururi, meni bilimim bor, boshqalarniki yo'q-ku. Men shu bilganim yetadi-da, degan xayolga borib qolgan. G'ururi shunda. Lekin quruq gap bilan ilm bo'lmaydi. Hazrati Abdulloh ibn Abbos aytadilarki, ilm gapni ko'pligida emas, Allohdan qo'rqishni ko'pligidadir. Zotan Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda o'zi aytib qo'ygan, innama yakhshalloha min ibadihi al-ulama'u. Shudir, shundan o'zga emas, bir muhim qoida bor. Eshitinglar, Allohdan qo'rqadiganlar faqat ulamo bandalaridir. Haqiqiy ilmi bor bandalar Allohdan qo'rqadi. Allohdan qo'rqmasa qancha ilmi bo'lsa ham uni olim deyilmaydi. Ana bu narsa nihoyatda og'ir bir g'urur bo'lar ekan, bundan ehtiyot bo'lish kerak ekan. Endi haligi o'zini ilmi bilan g'ururga ketib, ilmiga amal qilmay yurgan odam xohlagan og'ziga kelgan narsasini gapiraveradi. Chunki g'urur bor-da. Men bilaman, boshqalar bilmaydi. Men hammasidan ustunman. Men u ibodatini, u buni qilmasam ham, ilmim bor-u, deydi. O'zini bu dunyoda mu'min musulmonlarning darajasini belgilaydigan tarozi qilib oladi. Oxiratda jannatdan joy bo'lib beradigan o'ziga nima? Hisob chiqib oladi o'zini. Palonchi kofir, pistonchi fosil, mana uni otib yuborish kerak, buni darra urish kerak deydi. Palonchini joyi do'zaxni palon qarida, palon joyida deydi. Hukm chiqaradi. Bu juda katta va buyuk bir xatodir. Alloh o'zi saqlasin, bunaqa holatda qiyomatdagi azob ham nihoyatda og'ir bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilar, menga isro qildirgan, meroj qildirilgan kechada yurib ketayotgan bir odamlarni ko'rdim. Lablarini misdan bo'lgan qaysilar bilan qiyilmoqda. Ha nima bo'ldi? Desam o'zlari aytibdilar, haligilar, u dunyoda biz odamlarga amr ma'ruf qilardik, o'zimiz o'sha ish qilmasdik. Nahiy munkar qilardik, o'zimiz o'shundan qaytmasdik. Endi boshimizga mana shu musibat tushdi. Hadisning ma'nosi shu. Ana shu holatlardan nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak bandalar. Ikkinchisi ilmi ham bor, amal ham qiladi-yu, axloqi buzuq deydi. Ilmi bor, o'qigan, hamma narsani biladi. Ilmiga amal ham qilyapti. Allohning amrlarini bajaradi, nahiylaridan qaytadi, lekin axloqi buzuq. Qalbida dard bor. Shuhratparastlik dardi bor, manmanlik dardi bor, birovlarni pisand qilmaslik dardi bor, gerdayish dardi bor, vaholanki hammasi bor. Ana u odamlarni g'ururi ham nihoyatda og'ir g'urur. Mani ilmim bor, amalim qilyapman, endi bu yog'ini o'zim bilaman degandek ma'no. Yo'q, undoq emas, undoq emas. Balki bu qalb xastaliklaridan qutulish kerak. O'shunaqa shuhratparastlikdan, manmanlikdan, kibrdan, odamlarni haqir sanashdan, birovlarni pisand qilmaslikdan va boshqa qalb kasalliklaridan qutulmaguncha bu odamni ilmi ham, amali ham foyda bermaydi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, ala inna fil jasadi muzghatan. In salahat salahal jasadu kulluhu va in fasadat fasadal jasadu kulluhu ala wahiyal qalbu. Agoh bo'linglar, e'tibor beringlar,
jasadda bir parça go'sht bor. Agar o'sha parça salohiyatli yaxshi bo'lsa, butun jasad salohiyatli yaxshi bo'ladi. Agar o'sha parça go'sht buzuq bo'lsa, fosit bo'lsa, butun jasad buziladi, fosit bo'ladi. Oy, ogoh bo'linglar, ana shu narsa qalbdir, dedilar. Alloh subhanahu va taoloning payg'ambari boshqa bir hadislarida marhamat qilib aytadilar. Inna Alloha la yanzuru ila suvarikum va amvalikum, valakin yanzuru ila qulubikum va a'malikum. Alloh taolo sizlarning suratlaringizga, molu mulkingizga nazar qilmaydi. Sizlarning qalbingizga, qilayotgan amalingizga nazar soladi. Ana qalbni poklash uchun harakatda bo'lish kerak ekan. Uchinchi toifa obidlar, g'ururga ketgan obidlar toifasi. Men ibodat qilyapman, boshqalarni ibodatidan ko'ra ko'proq. Lekin mundoq qarasangiz, ko'proq ibodat qilayotgan narsasi nafil namoz bo'ladi. Nafil roza bo'ladi. Nafl haj bo'ladi yoki shunga o'xshagan narsalar. U bechora johilligidan nafl bilan sunnatni, sunnat bilan vojibni, vojib bilan farzni farqiga bormaydi. Men deydi, kechasi buncha rakat namoz o'qiyapman. Shomdan keyin Tuhfatur Rasul o'qiyman. Choshgohda Zuho o'qiyman, boqlayapman deydi. Palonchi payg'ambarning ruhiga o'qiyotgan namozim bor. Odam atoga o'qiyman, Momo Havoga o'qiyman deydi. Ularning bittasi hech qayerda yo'q. Lekin u g'ururda osmonda yuribdi. Boshqalarni nazar pisand qilmayapti, chunki boshqalar buni o'qimaydi. Ana shunaqa nafl ibodatga berilib, nafl ibodati bilan kerilib, o'zini yuqori qo'yganlarni o'ta johil kishilar deb ataladi. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ular shu bilan Allohga yaqinman degan da'vosi bordi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam aytadilarki, Alloh taolo o'zi aytadiki, bandam menga yaqinlashish uchun o'zim unga farz qilgan amallarni qilishchalik ishi yo'q. Alloh bandaga qurbat hosil qilaman desa, Alloh taologa yaqinlik hosil qilaman desa, uni Allohga yaqinlashtiruvchi eng kuchli omil farz ibodatdir. Ana undan keyin vojib keladi, undan keyin sunnat keladi, undan keyin yana keyin vaqti oshib qolsa nafl keladi. Lekin farzni qo'yib, vojibni qo'yib, sunnatni qo'yib, naflga osilib olib, o'sha naflimdan boshqalardan o'zini ustun qo'yish bu jaholatdan boshqa narsa emas. Imom G'azoliy aytadilarki, ana shu g'ofillarni bittasi tahoratda vasvasaga uchragan bo'ladi deydi. Tahoratni yuvib qilib bo'ttirib to'xtaydida, yo shu yaxshi bo'lmadi, yana boshqa qilaman deydi. Keyin qilib olib, bu suvda shak bor, boshqa bir suv topinglar deydi-da, yana alohida boshqa suvda qiladi. Mana shunday qilib deydi, gohida farz namozni vaqtini ham o'tkazib yuboradi. Vaholanki Rasul akram alayhissalotu vasallam muyassar bo'lgan suvda qilganlar. Tohir suv bo'lsa bo'ldi, pok suv bo'lsa bo'ldi. Lekin u g'ururga ketganidan, men hammadan yaxshi tahorat qilishim kerak, hammadan ustunman deganidan o'zini o'zi qiynash bilan birga boshqalardan o'zini ustun qo'yadi. Shariatga xilof qilib turib, bu ishni qiladi. Agar o'sha g'ururga ketgan deydilar Imom G'azoliy, muazzim bo'lsa, dunyoda mendan ko'ra yaxshi namozni xizmatini qilayotgan yo'q. Agar men azon aytmasam, boshqalarning namozi namoz emas deydi. U masjidda azon aytishni onasini mahrga tushgandek o'ziniki qilib olgan. Mabodo deydilar, biror marta kech qolib namozni vaqti o'tib kelayotgan bo'lsa, boshqa bir odamga azon aytirilsa, o'shini g'irt dushmaniga aylanadi. Otasidan qolgan merosni tortib olgan odamni qandoq dushman ko'rsa, uni ham shunday dushman ko'radi deydilar. Mana shu bundan 600-700 yil burun ulamolarimiz mana shunaqa narsalarni yozishib qo'yibdi. Men o'zim shularni olib kelib o'qib beray deb yotdim. Yana endi sizlarning vaqtingizni olmayin deb tezroq bir qisqaroq qilib gapirib bermoqchiman. Hajga boradi. U ham Imom G'azoliyning gapi. Hajga borishda maqsadi odamlar hajga bordi desin deb gap boradi.
Başka gap yok. Barıp o yerde ibadetlerini toluk kıladı mı, kımaydı mı, onun hem hesabı yok. Kegenden keyinem şu, hacake demeken bilen müşteşedi, lakin özü bir yerde ne kısa, avarı ne kısa, şunu kılıp yürü uğradı. Balançiler iki madde bağırdı, ben altı madde bağırdım dedi. Yani bargen sahneni seneydi, hacilerini, demek adamlar hacil desen degen gapni aldığında soradı dedi. Bu ham gurur, bu ham adasiz, bu ham noto'g'ri bir gap. İmam Gazali yana haddidan aşkan vaizler guruhu degen bir alohida guruh qilganlar. Vaizler, vaz sözdeydi, amr-i ma'ruf qiladi, o'z ishini seni bilmeydi. Vaizlikdan birer soat ders olmagan. Vaz nima, xutba nima, amr-i ma'ruf nima, umuman hiç farqi yo'q. Lekin, kopyasını kirtirib gapirishdim. Uzuq yuluq her yerden avagan narsalarini bir-biriga ulashni yaxshi biladi. Shu bilan da'vo qiladiki, men dunyodagi eng yaxshi vaizman. Ana bir ikki gapirib odamlarni e'tiborini tortgandan keyin, bilsa-yu bilmasa, iloji boricha odamlar boshqalardan eshitmagan gaplarni topib gapirish paydan bo'ladi. Har gapida bir yangilik chiqishi kerak. U yangiligi dinga tashqari bo'lsa ham mayli. Lekin odamlar qoyil qolishi kerak. Ba'zi bir johillar dedi, uni yana keyin hay barakala qilishadi. Bopladingiz, hech kim aytmagan gapni aytdingiz, buni hech kim aytmagan edi, biz ham eshitmagan edik, otamiz ham eshitmagan edi deb uni ko'tarishadi, puflashadi. U yana keyin borgan sari haddidan oshadi. Ana undan keyin odamlarni kofirga chiqarishga boshlaydi. Iloji boricha qattiq gapiradi. Chunki yumshoq gapni topa olmaydi, bilmaydi. Qattiq gapirsa o'taveradi. Sen hammangni do'zaxsan. Sallar o'qil yuribsan, sallar o'qil yuribsan desa odamlar bechoralar indamay boshini egib o'tiraveradi biz gunohkor ekanmiz deb. Aslida eng katta gunohkor o'shini o'zi bo'ladi. Odamlarni turli bo'lgan bo'lmagan narsalar bilan vaqtini oladi. Ulamolarimiz aytadiki, johil odamlarni, haybarakalatchilarni maqtoviga uchgan voiz boshqalarga til yog'lamalik qilgan muvoizdan battardir deydi. Buni ham o'zini qoidasi bor, anaqa g'ururga ketib qolmasdan yaxshi bir alomat bilan, yaxshi bir ish bilan joyiga qo'yish kerak deydilar. Xo'p, shunga o'xshagan yana bir qancha toifalar borkim, bular yo ibodati bilan yoki ilmi bilan g'ururga ketgan. Ibodati bilan g'ururga ketganlarning eng kattalari tasavvufni da'vo qiluvchilardir, dedilar Imom G'azali. Ular ma'rifat, haqiqat, tariqat, ilmuladun, va shunga o'xshagan aqtob, ya'ni qutblar, abdollar degan boshqalarga g'arib so'zlarni yodlashib oladi. Lekin o'zlari uni nimaligini bilishmaydi. O'zini hammadan ustun ko'radi. O'zini hammadan ustun ko'radi. Ha, men palancının muridi man. Biz ilmi haldamız. Mana o tafsir okup, hadis okup, fiqh okup yürgenler zalalette. Bunlar ilmi kalda. Tafsirçiler, hadisçiler, fakihler, ulamalar, ularını aldı da adammaz. Zalalette yürgen adeşkeller. Körüşkeni, kol üzetkeni hazar kılışadı. Uzlar hiç nesini bilişmeydi. Shariat nima, vojib nima, farz nima ajrata olmaydi. Lekin da'vosi osmonni oladi. Bittasi shunaqa bo'lib topga qo'shilib ko'chama-ko'cha yurganimiz bola chaqasi och qoldi. Och qolib bo'lmasdan ayoli ishlab bolalarini boqishni boshlabdi. Kelib aytarimiz, sen zalolatdasan. Bolalaringni ham, seni ham, o'qigan namozing ham, tutgan ro'zang ham qabul emas. Yo, nimaga? Sen o'qilding, bu qilding, palonchiga qo'l bermading. Ha, shuni namoz qabul bo'lmaydimi? Ha, siz bizni boqib qo'ying. Xudo shariatda vojib qilgan bizni nafaqamizni. Men uyda o'tiray. Boshqa ishlarni qilaylik bo'lmasa, Xudo boqib oladi seni o'zi kerak bo'lsa.
Menga ilmi ladim berilgan, agar uni aytsam sallar o'lib qolasan. Buni Imom G'azali yozgani yo'q, bugungi gap bu. Qanday bunaqa g'urur bu? Alloh ayolini, bola chaqasini boqishni vojib qilib yelkasiga yuklab qo'ysa, u ilmi ladim berilgan menga deb da'vo qilib bola chaqani boqmay qochib o'zini xudoyi bilan qo'rinni to'yg'izib yursa, bu qanaqa gap bu? Bu qanaqa g'urur bu? Qanaqa aldanish bu? Bunaqa narsalarga chek qo'yish kerak. Hammasini mana shu g'ururdan, demak, tozalab, yaxshi yo'lga qo'yish kerak. Ana g'urur dariga davo deydilar ulamolarimiz. Aql bilan, ilm bilan, ma'rifat bilan bo'ladi. Mu'min musulmon odam aql bo'lishi matlub. Aqlini ishlatsin. Dunyoni matohiga, g'ururiga ketmasin. Shaytonni aldovga uchmasin. Aqlini ishlatib, o'zini bandaligini bilsin. Va to'g'ri yo'lni, islom yo'lini, Alloh ko'rsatgan yo'lni tanlasin, ana shuni o'rgansin, unga amal qilsin, haligi darddan qutuladi. Ilm deganda Allohning tanish ilmi. Allohga qurbat hosil qilish, Allohga yaqin bo'lish ilmi. Mana shu ilmni o'rgansin. Hozir biz aytayotgan ilmlar shu. Allohni tanitish, Allohga sevikli banda bo'lish, Allohga yaqin banda bo'lish. Ana shuni uslublarini o'rgansin. Uni yo'lidagi to'siqlarni o'rganib, o'sha to'siqlarni olib tashlashni yo'lga qo'ysin. Ilm deganda mana shu borada, ya'niki g'urur dardidan davolash borasida ilmda mana shu narsa ko'zlanadi. Ma'rifat deganda to'rt narsani ma'rifatini ulamolar aytgan. Shu davo bo'ladigan ma'rifat. O'zini o'zi tanish, Robbisini tanish, bu dunyoni tanish, u dunyoni tanish. Agar banda o'zini o'zi tanib olsa, o'zi kim? Hech kim emas. Allohning bandasi. Shukr qilsin kim uni yo'qdan bor qilib musulmon yo'liga solib qo'yibdi. Ana endi bandaligini qilish kerakligini tushunib yetsa, u o'zini tanigan bo'ladi. Endi o'zini tanigan Robbisini tanisa, Robbisini muhabbatiga o'zini uradi. O'zini tanigan banda, Robbisini tanigan banda bu dunyoni tanisa, bu dunyo o'tkinchi narsa ekanligini biladi, undan yuz o'giradi. O'zini tanigan, Robbisini tanigan, bu dunyoni tanigan odam u dunyoni tanisa, haqiqiy dunyo o'sha ekanligini bilib yetadi va unga butun vujudi bilan harakat qiladi. Ana shunda kibr ham qolmaydi, g'urur ham qolmaydi, boshqa dardlar ham qolmaydi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni mana shu hozir o'rganganimiz g'ururga ketish dardidan o'zi asrasin. Agar shu dardga chalinganlarimiz bo'lsa, buni davosini o'zi bersin. Doimo qalbimiz pok bo'lib, Allohning muxlis bandalaridan bo'lib, o'zimizni tanib, Robbimizni tanib, bu dunyoni tanib, oxiratni tanib, saodat yo'lini tanib borishimizni nasib qilgan bo'lsin. G'azab arab tilida ishlatiladigan so'z bo'lib, rozilikni teskarisi. G'azab so'zi o'zi arabchada qattiq va shiddatli iboralarining qo'shilishidan topilgan ma'noni anglatadi. Arablarda qattiq juda ham metin bo'lgan toshni g'azba deyilishadi. Xarsang tosh nihoyatda qattiq. Shuni g'azba, ya'ni g'azabdan olingan.